Siz kutubxonachilarning kitob tarqatish va qabul qilishdan boshqa qanday ishi bo'lishi mumkin deb o'ylasangiz xato qilasiz. Ularning ham yil davomida qiladigan ishlari, o'tkazadigan tadbirlari hamda zimmasidagi mas'uliyati va javobgarligi talaygina. Qolaversa, bu kasb egalari bilimli, zirak va har tomonlama hamkasblar orasida hurmatga sazovor shaxs bo'lishi talab etiladi. Shu maqsadda Alisher Navoiy nomidagi O'zbekiston Milliy kutubxonasi rahbari, O'zbekiston San'at va madaniyat instituti Farg'ona mintaqaviy filialida bo'lg'usi kutubxonachilar bilan uchrashdi. Hozir shu haqda. Kelajakda qaysi kasb egasi bo'lasiz degan savolga kutubxonachi bo'laman degan javob berguvchilar juda kam topiladi. Chindan ushbu kasb uncha-muncha yoshlarning nazariga kirmaydi desak mubolag'a emas. Aslida kitob bilim manbai bo'lsa, kutubxonachi ana shu bilimlarning xoqoni, targ'ibotchisidir. Bugungi kun kutubxonachisining o'zi avvalo adabiyot muhibi bo'lish kerak. Shuningdek, soha mutaxassislaridan zamonaviy bilimlarga ega bo'lish talab etiladi. Bu haqda O'zbekiston San'at va madaniyat instituti Farg'ona mintaqaviy filialida tashkillangan uchrashuvda bot-bot ta'kidlandi. Alisher Navoiy nomidagi O'zbekiston Milliy kutubxonasi rahbari filialning axborot kutubxona faoliyati yo'nalishida tahsil olayotgan talabalar bilan uchrashdi. Dastlab yurtdoshlarimiz orasida kitobxonlik madaniyatini rivojlantirishga qaratilayotgan prezident va hukumatning e'tibori xususida so'z bordi. Bunday e'tibor va rag'batlar xalqimizni ruhlantirsa, kutubxona xodimlari zimmasiga mas'uliyat yuklaydi. Siz oliy ta'limga ilinib qolsam bo'ldi deb o'qishga kirganmisiz yoki chin dildan kutubxonachi bo'lishga ahd qilganmisiz, bunisi endi ahamiyatsiz. Hozir talabasiz, endi orqaga yo'l yo'q. Sohani rivojlantiraman va xizmat qilaman deb o'qing. Kasbingizni qanday hurmat qilishlari o'zingizga bog'liq. O'zingizni ustingizda ishlab, tajribangizni boyitishingiz birinchi maqsadingiz bo'lishi kerak. Bu kabi undovlar yoshlar motivatsiya berdi. Talabalarning imkoniyatlari, muammolari va takliflari o'rganildi. Ularga Respublika Milliy kutubxonasidan kitoblar jamlanmasi sovg'a sifatida topshirildi. Farg'onadagi kitobxonlik haftaligi tadbirlarida motivator sifatida qatnashayotgan yosh kitobxon Respublika ko'rik tanlovi g'olibi Muhammad Fozil Ismoilovning chiqishi bo'lg'usi kutubxonachilarni yanada ruhlantirdi. Hamma davlatlarda ham alohida hokim sovg'asi yoki bo'lmasam markaziy kutubxonalardan qishloqlarga sovg'a sifatida kitob yuborilmaydi hamma davlatlarda ham. Tengdoshlarimga shuni ayta olardimki, mana shu sharoitlarni xulosa chiqargan holda dunyoqarashlarini kengaytirib olishlari kerak. Eski bitta rivoyat bor, bitta xurmoni yeganing bilan darrov katta bo'lib qolmaysan. Kitobni bitta o'qiganing bilan olim bo'lib qolmaysan. Ko'proq o'qi, u senga kichik-kichik modda ma'naviy ozuqa bo'lib miyangga boradi deyishadi. Shu kuni O'zbekiston San'at va madaniyat instituti Farg'ona mintaqaviy filiali va Alisher Navoiy nomidagi O'zbekiston Milliy kutubxonasi o'rtasida hamkorlik memorandumi imzolandi. Bu birinchidan professor o'qituvchilarimizni yurdan to'g'ridan to'g'ri Milliy kutubxona bazasidan elektron foydalanish imkoniyatini beradi. Shu bilan birga biz kelishdikki, bizni talabalarimizni amaliyotlarini Milliy kutubxonada tashkil etish va xalqaro Milliy kutubxona a'zo bo'lgan xalqaro bazalarda Milliy kutubxona orqali to'g'ridan to'g'ri chiqish imkoniyatlari. Bu juda ham katta biz uchun imkoniyat deb bilaman. Farg'onaning boshqa shahar va tumanlarida ham kutubxona xodimlari bilan xuddi shunday uchrashuvlar tashkil etildi.